O'tgan 10 yil davomida ular filmlarda muhim rol o'ynamagan yoki ularga katta e'tibor qaratilmagan. Oradan yillar o'tib bildikki, aslida ular katta ahamiyatga ega. Ha, siz gap nima haqida ketayotganini tushundingiz. Ko'pchilik obunachilarimiz cheksizlik toshlari haqida video qilishimni so'rashdi va men buni e'tiborsiz qoldirmaslikka qaror qildim. Chunki bu mavzu shaxsan o'zim uchun ham qiziq. Salom berdik, qadrli do'stlar, sizlar bilan Farzidga. Bemalol o'rnashib oling, yaqin fursatlarda cheksizlik toshlarining to'liq tarixi va xususiyatlari haqida bilib olasiz. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin sizlarni Cinema World kanalga taklif qilmoqchiman. Bu kanalda siz o'zbekcha komikslarni, Marvel, DC battallarini va qiziqarli to'plarni kuzatib borishingiz mumkin. Hozirda kanalda Adolat Ligasi qazosqorlarga qarshi komiksi tarjimasi ketyapti. Hoziroq kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kanal ssilkasi video ostida bo'ladi. Cheksizlik toshlarining tarixi 4 ta kosmik mavjudotlar bilan boshlanadi. Ular 6 ta tosh yaratuvchilari. Keyin esa olam ibtidosini belgilaydigan katta portlash yuz beradi. Portlashdan so'ng toshlar koinotning har xil burchaklariga sochiladi va ularning har biri o'z tarixini boshlaydi. Sarhadsiz bo'shliq edi. Keyin bum! Ulkan portlash. So'ng koinotda 6 dona ilk toshlar paydo bo'ldi. Cheksizlikning 6 toshi, har biri o'z mohiyatiga ega. Hoziroq shuni aytishim kerakki, komikslardagi va kino olamidagi toshlar bir-biridan farq qiladi. Biz asosan kino olamidagi toshlar haqida so'z yuritamiz. Toshlarning birinchi foydalanuvchilari selestiallar hisoblanadi. Ular toshlarni asosan yaroqsiz bo'lgan hayot shakllarini tozalash uchun ishlatishgan. Selestiallar davri tugagach, toshlar har xil yaxshi yovuz mavjudotlar qo'liga tushgan. Kuch toshi Celestial Essenga tegishli bo'lgan. Undan keyin toshni kim ishlatgani noma'lum, lekin maxsus guruh a'zolari bu toshni jilovlamoqchi bo'lishgan. Ammo tosh ularga bo'ysunmagan. Keyingi sivilizatsiyalarda toshning taqdiri qanday bo'lganligi noma'lum, lekin kimdir toshni sferaga joylashtirgan va Morak sayyorasiga yashirib qo'ygan. Sfera toshni yaxshi himoya qiladi va tosh quvvatini tashqariga chiqarmaydi. Uni esa yulduzlar lordi topib oladi. Keyin esa galaktika qo'riqchilari filmida ko'rgan voqealaringiz sodir bo'ladi. Kuch toshini boshqarish uchun samoviy kuchga ega bo'lish kerak. Peter Quill toshni ushlay olganining sababi uning otasi Celestial edi. Bundan kelib chiqadiki, Thanos ham, Tony Stark ham shunday kuchga ega bo'lishgan. Qo'riqchilar toshni Nova korpusiga topshirishadi. Thanos esa Xandarga hujum qilib, Nova korpusidan kuch toshini oladi. Voqealik toshi qandaydir yo'l bilan zulmat elflari qo'liga tushib qolgan. Malekit uning yordamida olamlarni zulmatga bulg'amoqchi bo'lgan. Ammo Björn va Asgard askarlari elflarga qarshi chiqishgan. Björn efirni Svartalheimning tubiga yashirib qo'ygan. Keyinchalik efir Jane Foster tanasiga kirib oladi. Odin Jane'ning tanasida efirni aniqlaydi, lekin uni qanday xavfsiz chiqarib olishni bilmasdi. Thor o'z rejasini tuzadi. Uning rejasiga ko'ra, Thor efirni yo'q qilmoqchi edi. Ammo Thorning kuchi bu artefaktni yo'q qilishga yetmaydi. Bu voqealardan so'ng Thanos bostirib kelguncha voqealik toshi kolleksioner qo'lida saqlangan. Voqealik uqubatlarga boy. Ta'sifki shunday. Bizga ma'lumki, vaqt toshi tarixi ustoz Agamotto bilan bog'liq. Agamotto toshni ko'z shaklidagi qobiqqa joylashtirgan va yer yuzida sehrgarlar tartibiga asos solgan. Bu odamlar bilan bir qatorda toshni o'z-o'zini himoya qilishning ajoyib usuli edi. Sen besoroq olgan ko'z nishonini yasagan odam Agamotto qudrat markazida 3 ta ehrom quradi. Birgalikda ehromlar o'zaro yer kurrasini himoya qiluvchi qalqonni tashkil etishadi. Ehromlar esa dunyoni himoya qilishadi. Vaqt toshi barcha asrlarda oliy afsungarlar tomonidan qo'riqlangan. Faqat Strange toshni Thanosga bermaguncha. Qalb toshi toshlar orasida eng sirli tosh. Shuning uchun u haqida ko'p narsalarni bilmaymiz. Uni Varmirga kim bekitgani noma'lum. Asgarddagi Yggdrasil kitobida barcha toshlar haqida batafsil yozilgan. Bu kitobning yerdagi nusxasini esa Shmidt qo'lga kiritgan va u toshlar haqida ko'proq ma'lumotga ega. Balki shuning uchun Tesseract qizil boshni Varmirga yuborgan. Qalb toshini qo'riqlash va toshni olishga kelganlarga yo'l ko'rsatish uchun.
Aql toshidan qaysi sivilizatsiyalarda foydalanilgani haqida batafsil ma'lumotlar yo'q. Lekin shuni bilamizki, bu tosh Thanosning birinchi kolleksiyasi. Boshqa toshlarga o'xshab, aql toshi ham ko'y kristal qobiqqa joylashtirilgan. Chitauri Skipiterni Lokiga beradi. Kelishuvga ko'ra, Loki Skipiter yordamida yana bir artefaktni, ya'ni Tesseractni Thanosga olib kelish kerak edi. Loki qasoskorlarga mag'lub bo'lgach, Skipiter Strucker qo'liga tushib qoladi. Strucker uni o'rganadi, tajribalar o'tkazadi. Natijada uning manipulyatsiyasidan egizaklarning kuchlari uyg'onadi. Hatto qasoskorlar qo'liga tushganda, Tony uni o'rganadi va unda ong borligini payqaydi. Aql toshining siz bilmagan xususiyatlari u atrofidagi ongga ruhiy ta'sir ko'rsata oladi va xayolparastlikni kuchaytiradi. Ultron o'ziga mukammal tana yaratishni niyat qilgandi, ammo qasoskorlar uning rejasini barbod qilishdi. Vision aql toshining himoyachisi bo'lib qoldi, toki Thanos toshni tortib olmaguncha. Bo'shliq toshining tarixi Asgard bilan bog'liq. Thorning ota-bobolari Tesseract yordamida o'zlarining imperiyasini qurishgan. Tesseract Asgard uchun o'z mohiyatini yo'qotganda, Odin uni yerga, Norvegiyaga yashirib qo'ygan. Jørgen Schmidt urush yillarida kubni topadi va Arnin Zola bilan uning xususiyatlarini o'rganadi va uning yordamida xavfli qurol yaratadi. Keyin birinchi qasoskor filmida ko'rgan voqealaringiz sodir bo'ladi. Govard Stark Tesseractni topib oladi. Govard uzoq yillar Tesseractni o'rganadi va yangi elementlarni kashf qiladi. Tesseract Kree agenti bo'lgan Marvelni qiziqtirib qoladi. Marvel Tesseract yordamida generator yaratadi. Uning yordamida esa Skrullar yashirinishi va o'zlariga yangi boshpana topishlari mumkin edi. Ammo u boshqa maqsadlarga xizmat qildi. Generator portlashidan Carol Danvers o'z kuchiga ega bo'ldi. Kapitan Marvel voqealaridan so'ng Tesseract yana yerga qaytadi va Nick Fury qo'l ostida qurol yaratish maqsadida tajribalar o'tkaziladi. Qasoskorlar filmi voqealaridan so'ng Tesseract yana Asgardga qaytdi. So'nggi yillarda ko'p Asgard yerto'lasida saqlangan. Loki esa o'z qadrdonini o'zi bilan olib ketishni unutmadi. Komikslarda 7-chi cheksizlik toshi ham bor. Ego toshi. Komikslarda toshlar Namezida nomli koinot mavjudotining bir qismi bo'lgan. Namezida o'z joniga qasd qilgan paytda toshlar 616 olami bo'ylab turli burchaklarga sochilib ketadi. Faqat 7-chi tosh yer 98060 ga, ya'ni ultravers olamiga tushib qoladi. Ego toshi qolgan toshlar orasida eng kuchsizi va eng kuchlisidir. Ego toshi ikkita xususiyatga ega. Tosh egasi mukammal idrokka ega bo'ladi va Namezidaning idrokini uzluksiz kuzatib boradi. Tosh o'z egasi ongini oziqlantiradi. Natijada esa tosh egasi boshqa toshlarni o'ziga jalb qila boshlaydi. Ikkinchisi esa ego toshi egasi boshqa toshlarga qarshi immunitetga ega bo'ladi. Hatto 6-ta toshga ega bo'lgan Thanos ham tosh egasiga tahdid qila olmaydi. Do'stlar, bugungi video shulardan iborat edi. O'zingizga foydali ma'lumot oldingiz degan umiddaman. Agar video yoqgan bo'lsa, like bosing va bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.